Yomg'ir hosil qiluvchi shamollar. Muqaddas Qur'oni Karim oyatlaridan butun olamning tuzilishi haqida g'oyatda ko'plab ma'lumotlar xabar qilingan. Yomg'ir hosil qiluvchi shamollar haqida xabar beruvchi mana bu oyati karimaga e'tibor beraylik. Biz shamollarni bulutlarga homilador bo'lgan hollarida yubordik. Osmondan suv yomg'ir yog'dirib, sizlarni u bilan sug'ordik. Hijr surasi 22-oyat. Oyatda yomg'irning hosil bo'lish jarayonida birinchi bosqich sifatida aynan shamollarga e'tibor qaratilgan. 20-asrning boshlarigacha agar yomg'irning hosil bo'lishida shamol ishtirok etsa ham, uning vazifasi faqat bulutlarni bir joydan ikkinchi joyga ko'chirib yurishdangina iborat deb sanalardi. Ammo zamonaviy meteorologik tadqiqotlar shamollarning yomg'ir hosil bo'lishida o'ziga xos onalik vazifasini bajarishini aniqlab berdi. Ummon va dengizlarning sathida ko'pik hosil bo'lishi natijasida har lahzada son-sanoqsiz havo pufakchalari vujudga keladi. Bu pufakchalar yorilganda millimetrning yuzdan biricha keladigan mayda suv zarralari havoga sochilib ketadi. Aerozol deb ataluvchi bu zarrachalar shamol ta'sirida quruqlikdan kelgan chang bilan aralashib, so'ng atmosferaning yuqori qatlamlariga ko'tarilib ketadilar. Shamol yuksaklarga ko'tarilib ketgan mana shu zarrachalar bu yerda suv bug'lariga duch keladilar. Suv bug'lari mana shu zarrachalarni darhol o'rab oladi. Ularning zichligi tobora ortib borib, asta-sekin suv tomchilariga aylanadi. Suv tomchilari ham bir-biriga qo'shila borib, yomg'ir bulutlarini tashkil qiladi. Ular esa namlikka to'yingan holda birozdan so'ng yerga yomg'ir yoki boshqa turdagi yog'in ko'rinishida yog'ila boshlaydi. Boshqacha qilib aytganda, yomg'irning hosil bo'lish jarayonida shamol o'ziga xos onalik vazifasini o'taydi. Ya'ni bulutlarni shamol vujudga keltiradi. Bu jarayon aynan oyati karimada bayon qilingandek kechadi.